Keling. Bundan keyin kelajakka bir janjal bo'lmasligi uchun Nargiz murojaat qilganmiz opaga. Qancha bo'ldi murojaat qilganingiz? Qancha bo'lganini siz topdingmi? Ishxonamga bordingiz-ku. Xo'p, borgan vaqtda ikkinchi tarafingiz bo'lmagan uchun kelib o'tiribsizmi? Yo'q, ishxonamga borganingizga necha oy bo'ldi? Bo'pti, shu soat. Borganim bilan men sizga 6 oydan oshib ketdi. Xo'p, 6 oydan oshgan bo'lsa, men sizga aytibman, himoya orderi berishi o'zini qonun 6 qoidasi oy bor. bo'lgani yo'q, 1,5 oy bo'ldi. Uni men ham bilaman. Men bormay. Yo'q, hozir Men qo'limda syomkam bor, siz aralashmay o'tiring, jimgina. Aralashmayman. Siz borganingiz yo'q. Yo'q, men borganim. Siz borganingiz yo'q. Men bu yoqqa borganimni bilaman. Kaltingiz qolib ketuvdi. nima bo'lgan taqdirda ham Nargiz opa, men sizga aytibman, hozir sizda imkoniyatingiz ham bor himoya orderi olish. Bu tarafni ham bir-biriga beraman. Yomon joyi. Endi bu tomonga kelib berib ketish uchun eshigimni taqillatyapsizmi? Men kaltaga bo'lgandan keyin himoya orderi berasizmi? Nima demoqchisiz endi? Men sizga aytayapman, ikkinchi tarafingiz bo'lmagani uchun men qanday beraman men? Unda nimaga ishxonamga bordingiz? Ikkinchi tomonimni ham olib boring edi. Bu atdelga borasiz dedim. Gaplashamiz. Bordimmi atdelingizga ham? To'xtang, Ha? Nargiz. Meni sudrab olib borgan kuni siz oldimga keldingiz-ku. Boshqa narsa. Xo'p, oldimga keldingizmi? Olaman deganingiz ham dalolatnomangiz Yo'q, Nargiz opa. Men sizga mana olaman dedimmi? Berdingizmi? Kerak emas dedingiz. Yo'q, berdingizmi? Kasigacha turibdi. Nargiz opa, qo'ying. Men sizga aytdim, o'sha payt beraman degan vaqtda u muammoingiz boshqa muammo, lekin menga himoya orderi aytgan vaqt. Yo'q, siz men jabrlanib bo'lganimdan keyin himoya orderi bermoqchimisiz? Nargiz opa, meni eshiting, biroq men sizga oldingizga borganman. Borgan vaqtda ikkinchi tarafingiz bo'lmaganda, u temangiz boshqa tema. O'sha vaqtda ham aytdim, opa himoya orderi beraman bu tarafga deganda kerak emas menga dedi. Ukangizni quchoqlab. Hozir mana agar olaman. Xo'p, meni sudrab olib bortirib himoya orderi bermoqchimi Bitta deysiz? masalada olaman desangiz men biroq aytayapman. Bu taraf olaman deyapti. Yo'q, kerak emas desangiz mana dalolatnoma qilaman. Bunda muammosi yo'q. Yo'q, men jabrlanganimdan keyin nima qilaman sizdan himoya orderini? Ichki ishlardan himoya qilish uchun berasizmi himoya orderi? Tushunmadim. Ichki ishlardan himoya qilish uchun berasizmi himoya orderi? Ishlardan emas, mana. Yo'q, meni ichki ishlardan himoya qilish uchun himoya orderi kerak, bering. Mana shu tizimdan himoya qiling meni. Qilasizmi mana shu tizimdan? Bering, mana shu tizimdan himoya qiling meni. Provokatsion harakatlardan charchab ketganman bu Tizim tizimdan. degan narsa ketmaydi-da. Bitta shaxsda aytsangiz mana Shu Oltinsoy ichki ishlaridan himoya qilish uchun menga himoya orderi bering. Oltinsoy ichki ishlaridan. Necha marta uyimizga mana pasport bo'lyapti. 3-4 martadan beri bolalarimga chantaj bo'lyapti. Qo'shningiz himoya orderi so'ragan. Biz keldik, Ha, sinfdoshingizni uyiganmi? Hurmatli uchastkovoy. Nima deb fikr Ha, qilsangiz? sinfdoshingizni uyiga shularga berishingiz kerak. siz ham meni Biz sinfdoshim qolib ketishimiz, men siz bilan o'qimaganman, sizni tanimayman, Mayli. qayerda yashashingizni ham bilmayman, kimligingizni ham bilmayman. Bemalol syomka qilavering. Biz qo'shningizdan oldin sizga bog'lanyapmiz, mana aka. Sizni ogohlantiryapmiz. Yo, aytyaptilar-ki, qo'shningiz chiqdi. Imkoniyatingiz bor. Qo'shningiz chiqdi. Hozir men jahlim chiqayotgani, siz yolg'on gapirayotganingizda masalanda. Men sizga 1 yil bo'ldi. Siz mana shu rayonga kelganingiz bilan, to'xta, men domda yashardim. Men sizga himoya so'raganimda. Bekorga borganim yo'q, Nargiz opa, men sizni oldingizga. Men aytdim, menga boshqa muammoingizni aytdi. Opa dedim, qo'limdan kelgancha himoya orderi temasi meni masalam dedim. Men ko'rib chiqaman dedim. Lekin boshqa temangizni o'zi ko'radigan shaxs bor dedim. To'g'risida bordim oldingizga. O'sha kelgan vaqtida ham atdelda ukangiz temasi bilan keldingiz. Meni temamda kelganingiz-ku, biroq shunday ham aytdim. Men ukamni temasida kelmadim. Men ukam temasida bormadim. Men sudrab olib borishdi. Quchoqlab borgan paytingizda men Men sudrab olib borishdi. Mayli opa, kirib bordim, aytdim, himoya orderi beraman desa kerak emas dedingiz. Umuman keragi yo'q deb chiqib ketdim. Nima qilay opa? Mana Nima umuman kerak emas, men kim bilan gaplashay? Siz bilan gaplashaymi, nachalligingiz bilan gaplashaymi, ekspertiza bilan gaplashaymi yoki mana bu olib borgan, sudrab olib borgan 3 ta odam bilan men bittaman, bittalaringga javob bera olmayman. Nimaga shuncha vaqtdan buyon bermagansiz? Endi bunga berib ketish uchun meni eshigim taqillatyapsizmi? Nima demoqchisiz endi? Mana siz bilmadim. Bilmadim. To'g'risida. Oltinsoy ichki ishlari uchun bering Biz menga. ekalaringizga ham bermoqchimiz. Menga shu tarafga ham bersak, qarang, menga bitta fuqarolar kerak emas. Fuqarolar faqat yo'llashadi-da. Menga Oltinsoy tuman ichki ishlari bo'yicha bering. Bo'ldi, sizga himoya orderi kerak emas. Qo'shningiz Menga himoya orderi kerak, sizlardan himoya qilish uchun. beriladi, sizni ogohlantiryapmiz. Ketdik. Уже shunga berish uchun kelib meni ogohlantiryapsiz. Ortiqcha gap so'z bo'lmasligi uchun. Yo'q, mayli. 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 Mana shunga berish uchun Siz shunday qilib keldingiz. Mana yerga musorlar to'pladi. Meni urdi ham siz shuni himoya qildingiz. Yo, shular uchun kelib o'tiribdi. Nima shu kungacha kelmadingiz? siz nimaga telefonda olmadingiz? Xizmatdori, hozirgacha telefon qilaman. Men siz faqat Telefon qilingchi, telefonimni olib kelingchi. Telefon qilingchi.
telefonim jiringlamas ekanmi? Nechta raisga aytdim bir og'iz Nargiz opa Telefon qilingchi, mana hozir men telefon olib kelishadi. Bo'lganligi uchun amalda Nargiz opa, unda kerak emas. Siz Mayli, shundan keyin nimaga yana kelmadingiz? aytyapsiz-da, siz faqat bunga yon bo'lsa, menga farqi yo'q. Meni qo'limda. Yo'q, endi men bu odam endi shunaqa yon bosyapti. Men saqal jim o'tirdim, yana ham jim o'tirmasligim kerak ekan o'zi. Bildim, bo'ldi, tushunib yetdim. Nabarat bu fuqaro bizga har kuni boradi, himoya orderi bering deb. Men ham borganman. Men- Borganman. men Sizga necha marta aytganman? Nimaga ta'minlab bermagansiz himoya orderi bilan? Ha? Gapirma. Boshqalar uchun uyigacha kelib berasiz-ku. Nima uchun meni uyimgacha kelib bermaysiz? Lekin bular uchun uyigacha kelib beryapsiz. Nargiz opa gap. Mana bunga berish uchun berib kelib o'tiribsiz. Nimaga shuncha vaqt kelmadingiz? Nimaga may oyida kelmadingiz? Nimaga iyun oyida kelmadingiz? Nimaga iyul oyida kelmadingiz? Qo'yinga telefoningiz ishlasanoq Telefon qilingchi, mana telefonim. Telefon qilingchi, ishlamas ekan. Boyagi savolga Mana meni javob telefonim. beray, Nargiza. Siz onangiz bilan yashab turib, Domdagi uy masalasi bo'yicha sizga himoya orderi berilmaydi. Nargiz opa. Mana meni telefonim. Mana meni ham mana u joyim. Boshqacha saqlanib qilgan bo'lishingiz mumkin, Nima ochingchi. deganingiz? Mana meni. Aytgan nomeringizni saqlanib qilganman, opa. Mana Kerak nomerimni emas, ham ochib beraman. O'zi uchun bitta nomerni ishlatib keladi. Yo'q, xolam, men ham nomerni ancha Mana. telefon qilaman-da Nargiz opani. Mana meni bitta nomerim, mana. Unda qonun aniqlab davlatnoma qilamiz, kerak emas, ortiq. Mana kel nomerim. Bilmayman siz kimni nomerini saqlanib Bilmadim endi, nomer bergan. Mana meni, mana shu ochingchi. Sabingiz charchabdi-da, qarang qo'lingiz qalb turibdi. Sizni ko'rsam shunday qo'rqaman-da, chunki siz Bosib olib ketganligiga qaltiraydi. siz bosib olib ketgansizda, sizni ko'rib qo'rqyapman men. Asabiylashadi shuning uchun. Himoya qilish uchun menga qiladi. Ko'p asabiylashadi. Sizni bosib olib ketmaymikan deb qo'rqyapman. Shuning qo'llarim qaltirab ketyapti. Chunki meni stress, shok holatga tushirgansizda. Labay aka, assalomu alaykum. Mana shu oilaga himoya orderi berish uchun ertaga ortiqcha gap so'z bo'lmasligi uchun kelib bizni eshigimizda kameralar borda, uyimizda ertaga ko'rib qolamiz. Bu kameralar bo'lmaganda ramay o'tib ketishardi. Siz kimsiz opa? Bilakaman. Yo'q, qaysi tashkilotdansiz bilsak bo'ladi? Bo'ladi. Qaysi? Inson ijtimoiy xizmat markazidan. Ism familiyangizni ham bilmayman, o'zingizni ham tanishtirmaydi. Mana bizda kameralar joylashgani uchun ertaga bu tomonga o'tib ketsa, ortiqcha gap bo'lmasligi uchun mana shu eshikni ham taqillataylik dedi. Chunki kameradan ko'rsak, ertaga e'tiroz bildirishimiz mumkin edi.